Eng odobli va kamtar yigit Serxio Ramos haqida. Bilasizmi, Serxio Ramos futboldagi jamiki yaxshiliklarning otasi hisoblanadi. Serxio bu ishlarni ko'p bor isbotlagan, ayniqsa El Clasicolarda. Keling, bularni faktlar bilan ko'rib chiqamiz. 4-fakt. Serxio Ramos va do'sti Pepe ushbu harakatlari bilan Frank Riberiga hayot juda go'zalligini, har qanday yomon ishlarga aralashmaslikni, aks holda oqibati yomon bo'lishini tushuntirishgan. Riberi shundan keyin odobli va aqlli yigitga aylangan. 3-fakt. Ramos bu yo'lni hazillashib yerga yiqitgan, lekin hakam negadir unga qizil berib yuborgan. Lekin rostdan men ham tushunmadim nimaga, shunchaki hazil bo'lsa. 2-fakt. 2018-yilgi Chempionlar Ligasi finalida Serxio Ramos birinchi bo'lim zerikarli o'tayotganini bilib, Salah bilan kurash tushishga qaror qilgan va uni o'zbekcha kurash tilida aytganda halol qilib yiqitgan. Lekin afsuski, Salah bunga chiday olmay yig'lab maydonni tark etgan. 1-fakt. Eng asosiysi, Ramos El Clasicolardagi eng odobli futbolchi hisoblanadi. Ayniqsa yaqin do'sti Messi bilan uning aloqalari doimo do'stona bo'lgan va ular hech qachon tortishmagan. Messi Ramosni qattiq hurmat qilganini ham alohida ta'kidlash lozim. Xo'sh, siz yana qaysi odobli yigitlar haqida bilasiz? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lish esa esdan chiqmasin.